Rasmga tushiraman deydilar hozir mana shu yerda kiyimlar. Rahmat. Voy, havo shunaqa toza, ishonasizlarmi? Вообще. Вообще zo'r ekan. Tanga davo joyi. Kislorod, qara. Havosi уже o'zgardi anaqa. Да. Свежий. Mazza. Ay, yumshoq, yumshoq, toza havo, yumshoq havo bilan. Nima qilishyapti? Nima? Toshlarni terib chiqqan nimaga? Bilsanglar yozib yuboringlar. ChatGPT yozishgan. Kecha rosa tushmoqchi bo'ldik. Diskoteka bo'ldi ertalabgacha. Yur Robiya desam erindi. Artist ekan. Artist ekan bu bola. Mana bitta kokos yorishmadi. Tepaga chiqib kelamiz, nima bor ekan. Yuring. Yesa bo'ladi. Ana kinolarda kokos yoradi-ku. Qo'ng'iroqchadan chalib chalib chiqib ketishar ekan. Ha, qanchalik aka? So'ra. Xuddi kinolardagidek. Masjidgacha Shohruxxon xotinini ko'tarib olib chiqadi bitta kinoda. Faqat bu joy emas. Ay, chalaman qara. Bo'ying yetmasa. Bala. Ta, kim chalyapti ko'ringlar. Voy, mana qizchani. Shirin kelmagan. A, yo'q. E. Itni bolasi yotib qolibdi. Ay, красота. Qo'shiq aytib bering aka. Qani, Robiya bilan Robiya ke, bitta qo'shiq aytinglar. Давайте. Reelsga qo'yib yuboramiz. Давайте. Zo'r ko'rinyapti. A, Tangri yaratgan juftlikni ayting, Rabbini. Aka. Yo'q, aytishga. Aka. Zo'r chiqardi. Mani oling, типа. Keyin sizdan Давай, ayt.